Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Dead Husan. Mana va nihoyat yangi o'yinni chiqarishga qaror qildim, video qilib. Ko'rib turibsizlar, xuddi PUBG ga o'xshash o'yin bu ham, lekin bu PUBG emas, lekin sal o'xshashib ketadi PUBG ga. Bu o'yin asosan Vizhvania, jon saqlab qolish bu o'yin. Uylar qurib, har xil mana daraxtlarni chopib, uylar qurib, xuddi anu hayot uchun kurash bo'ladi. Otishmalar ham bo'ladi bu o'yinda. Sheriklar bilan o'ynash ham bo'ladi, har xil mana multiplayer o'yin, bu onlayn o'yin, butun dunyo o'ynaydi bu o'yinni. Va mana ko'rib turibsizlar, PUBG sifat, mana hamma sklad bor mana inventarimizda, mana har xil arjolar, kiyim hali men donat qilmaganman bu o'yinga, mana chiqmasam ham kerak. Mana har xil PUBG ga o'xshab, mana har xil skillar bor o'yinda, anaqa kiyimlarga, arjolarga, hamma narsalarga skillar bor, kimin magazinlar ke nastroykalarda mana kirsanglar har xil высокий, средний, качественный naqlar bor. Endi bizda средний deb turadi, ja качественный kerak emas bizga. Xullas o'yin mana mashina qo'yin aytganimda yaxshi o'yin, lekin men o'ynab ko'rdim. Ja yaxshi tushunmagan bo'lsam hali sekin-sekin tushunmayman. Sizlar ham sekin-sekin o'rgansanglar bo'ladi bu o'yinni birgalikda o'ynab. Mana hozir bizda server mana Defend Bases 833 serveridamiz. Bu yerda har xil serverlar bor, mana ko'rib turibsizlar. Любой mana serverlarga kirib o'ynasanglar bo'ladi. Har xil serverda boshqacha, boshqa serverga kirsangiz, o'tda ham uy qursangiz, boshqa serverga kirsangiz, uyingiz yo'q bo'ladi, boshqatdan qurasiz, xuddi shunaqa server bo'ladi. Har doimdagi gap cho'zmaydi, sizlar qiladigan ishingizlar like bosish, ayamasdan bosib yashasangizlar biz xursand bo'lamiz va podpiska tashlamaganlar podpiska qilib qo'yinglar kanalimizga. Ko'plar ko'rma, podpiska qilmasdan kuzatayotgan kanalimizdan bu noto'g'ri narsa. Mana ko'ra podpiska qilib qo'ysanglar biz ham xursand bo'lamiz. Xullas gap cho'zmaymiz, ketdi. Mana xullas mana bunaqa joylarga tushirib qo'ydi. Mana ko'rib turibsizlar, xuddi PUBG sifat, mana yotadiganlar ham bor, o'tiradigan, turadigan, sakraydi. Kartalar mana, karta ham kodda bunaqa kichkina emas. Mana men bu yerdaman hozir, birman. Metkalar qisi bo'ladi. Mana bu aeroport, har xil joylar mana loot de xuddi anu PUBG ga o'xshab loot qilsa ham bo'ladi buni joylarni ham odam bilan o'ldirib yoki anaqa zdaniyalarga borib o'sha yerdan yaxshi-yaxshi loot olsa bo'ladi. Xullas biz hozir qiladigan ishimiz birinchi o'chirdi tuzuroq joy topib uy qurish. Mana bunaqa o'rgatadigan joylar ham bor, o'rgatib yozuvlar chiqib kelaveradi. Xo'sh, kim ham chap qo'li tepasi mana ko'rsatib qo'yganimda missiyalar qo'ygan tipi ziyat topor deb yozib qo'ygan. Mana topor olamiz. Missiya tugadi, keyin rubi derva deb yozib qo'ygan. Bu daraxtni chopish kerak ekan. Borib daraxt chopamiz hozir. Mana ketdi. Sal o'yin ovozini pasaytirib qo'ymasa, cho'ti ovoz shum qiyotdi. Mana hozir 5 ta daraxt chopish ekan missiyada endi bular ham. Nimasi missiyasi mancha bajarsa nimadir bersa kerak oyaziga. Mana boshlanishiga nimadir yoki lootlar beradi yoki tuzuroq resurs beradi. Hozir daraxtlarni chopib qo'yinglar, oldin 5 ta daraxt chopib qo'ysak, keyin o'yinni davom ettiramiz. Mana do'stlar, 5-chi daraxt ham chopib bo'lganmiz. Hozir nimadir beradi. Mana. Nima berdi? Mana pripas tepa chap qo'lroq teparog'ida pripasi degan yozuv bor, mana betga berdim. Mana masjidga kiramiz, mana hozir nimadir beradi, palochit. Nima ochko deb bu ham ochko beradi, aniq narsalar beryapti. Bu mana bunaqa narsalar, bu izuchit qilishga. Keyin bemalol o'zimiz yasa olamiz dedi. Mana hozir inventarimizga kiramiz, mana 5 4 ta narsa berdi. Buni bosib chiqamiz, ispozit qilib. Xo'sh. Mana shapka yasayotganmiz, shapka bemalol yasolaymiz endi. Mana klub hozir hamma klub turdi. Bularni ochish uchun mana mana shunaqa narsalar, kartalar topish kerak. Bu narsalarni o'sha serverlarda mana shu joylarda ham topish mumkin. Mana har xil joylarda odamlardan ham yoki mana har xil zdaniyalar bor, sisterna, angarlar bor, o'sha yerlardan topsa ham bo'ladi mana shunaqa narsalarni. Mana hozir izuchit qilamiz. To'rtinchisini beryapti bizga qani. Sapog beryapti. Naborda kojinli nabor berdi bizga hozir. Xo'sh, hozir qiladigan ishimiz chap qo'lda pastroid fundament 4 ta, pastroid steni 7 ta. Bu endi ana mana mana 10 tarafda bor, metga berdim. Endi hamma yonni belgilab chiqamanda.
sizlar tushunishingiz uchun mana shu yerga bosamiz mana fundament mana manba fundament mana bu stena mana shu yerga qurish kerak ekan mana hamdan fundamentdan любой joyga 4 ta quramiz 4 ta 4 ta keyin o'sha chet devorlarga mana shu stenadan beramiz hozir men uy qurmayman shu yerda o'zi uy qurmayman men joy topishim kerak hozir sal tuzukroq joy topgandan keyin uy quraman ungacha men ulta mana aeroport bor ekan menimcha mana zo'r bo'lsa kerak nima deb o'ylaysizlar mana do'stlar mana shu uy mana shu joylarga uy qursam nima deysizlar bemalol chiqib yuraman deki aeroportlarga mana shularda ham yaxshi yaxshi lutli bo'ladida mana shu uy quramiz bo'lmasa do'stlar hozir daraxt chopib olsam yetarlicha resurs olsam hozir uy quramiz do'stlar mana manda hozir quyon topdim mana shu quyonni o'ldirib ham go'shtini olib bemalol o'zimizga ovqat qilsak bo'ladi tayyorlasak bo'ladi hozir o'ldirishga harakat qilamiz qochib ketishi mumkin mana shunaqa ana o'ldirdik mana shukuri har xil narsalar uchadi mana shukuri anaqalarda kiyim yasasak bo'ladi xo'sh qanaqa kiyim yasay ekanmiz qani bularga hozircha ip kerak mana 10 ta shukuri kerak ekan bu yongi 15ta hali ancha kerak ekan bugacha hozircha mana shunaqa bo'lib yuramiz yalang'och hozir uy qurishga tushamiz mana hozir do'stlar mana shunaqa uy quramiz mana aeroportga yaqin joy yaxshi aeroport mana ko'pincha mana shunaqa joylarga uy qurish kerak mana yonimizda suv bor bemalol chanqasak borib ichib kelamiz mana bu yerda aeroport mana bemalol lutli bo'ladi yashiklar o'sha yerda оружиелар har xil zo'r zo'r narsalar tushadi o'shaning uchun mana shunaqa quramiz uyga xo'sh fundament birinchi qayerga quramiz bu yerdan sal teparoq qilamiz nima qilamiz nima unaqa bo'pti manimcha слишком sal yaqinroq bo'lgan bo'lishi mumkin ammo aeroport yaqin bo'lsa qurib bo'lmaydi sal uzoqroq quramiz bo'lmasa mana mana bu yoqqa qursa bo'lar ekan bemalol mana shu yoqqa quramizda bu yog'iga qurib bo'lmaydi mana bu yoqqa quramiz bu yog'iga uch burchiga quraveramiz bundoq qilamiz bo'ldi endi devor quramiz bitta mana missiya bajarish uchun bitta fundamentani qurib qo'yaylik mana bu yoqqa qurib qo'yaveraylik xo'sh mana bu yoqdan chiqish bo'ladi chiqish uchun mana bu yerda bunaqani eshikli qilamiz eshik quramiz xullas mana taqdirachi ne bu yoqqa qo'yyapti eshikim yaqinda otdimi mana bu yoq ochiq qolyapti chunki mana слишком yana mana bu yoqga ta'sir qilyaptida narsa qurib bo'lmayapti mana yoqga o'shaning uchun ana qo'yramiz qurib qo'yramiz mana bu yoq chiqish bo'ladi shunda endi potolok quramiz eshik qurib bo'ldik potolok chuburchak quramiz bu yerda chuburchak chunki xo'sh qanaqa qilib yotdi uyimiz qani mana sal ochiq qolib ketgan mayli endi mana bu yog'iga uy qurib anaqa devor tashlanayotganiga mana bu yoqroqga tashladik xo'sh hozircha kichkinagina uycha bo'lyapti bizada keyin hozir tez qurib bo'lsak hozir ayoqqa borib lutat qilib kelamiz hozircha keyin mana bunaqa narsa qurish kerak hozir busiz bo'lmaydi mana bunaqa ishkob qurish kerak bu ishkob mana bu devorlarni shundoq bizib ketishi ham mumkin mana bunaqa narsani bitta qiladi bizib ketishi ham mumkin mana razobrat degan yozuv bor mana malaqa boltani rasmi o'shani bossa уже bizib tashlaydi bemalol agar ishkobim bo'lsa mana shu yerga hozir ishkob qo'yaman mana ishkob tayyor mana uchinchi ishkob qo'ysam bo'ldi уже mandan boshqa hech kim buzolmaydi bu narsani bosib qo'yaman bo'ldi shu bilan bu mani endiki
O ana narsa berdi. Mashina kutotdim, bekorgi patalo qurib tashlamadim hozir. Chap qo'l teparog'ida missiyalarni bajarursa, mana shu vijivaniga sal osonroq bo'lsa-da narsani berib yuboradi mana. Menga spalniy mishok berdi. Bu o'lganimda mana shu bemalol tirilib. Agar mashina qo'ymasam, o'lib qolsam, yana mana anaqa naponni shkaf berdi. Ma'qul qurib bo'ldim bu narsani. Mayli, olib tashlaymiz hozir. Mana anaqa olib tashlasak, ketdi. Keyin nima qilib? Yani başkadan kursu misiye bacarladı. Yani ben şaşıp koyup kurup koydum her şey kapı. Sileyi kursu açıcım. Hoş yeni dabavit material dili. Mamiyakı material koyamızı. Bu şkap safe. Bence ne kadar safe. Bu kudu safe diye yap. Bir an şkapan. Benim o narsalan koysiye buladı. Bu narsayı. Kulüp. Birinchi qulupni mana bu yoqqa qo'yib qo'yamiz, ustanovit qilamiz. Eshigimizga qulup qo'yib qo'ysak. Keyin bemalol o'zimiz faqat ocha olamiz, boshqalar ocha olmaydi. Yoqib qo'yamiz ana. Qulup qo'yib qo'yish kerak obязательно. Agar qulup qo'ymasa kimdir nimadir qilib ketadi uyimizni. Keyin bu yoqqa qo'yib qo'yamiz, bitta qulup ustanovit qilamiz. Qo'yildi, qo'yib qo'yildi. Mendan boshqa hech kim ocha olmaydi bu shkafni. O'sha qulup agar bilsa kodini bemalol ochishi mumkin, lekin ocha olmaydi. Keyin mana bu narsa bor. Bu narsa stol izuchen emas, anaqa nima deyiladi buni? Hozir bir minut. Mana berdi menga. Qani. Bu izuchen narsalar mana anaqa narsalar beradi. Ya'ni resurslar berdi, bu temir, bemalol narsalar esasi bo'ladi bundan. Manba rivaler deyapti. Bekorga hozir menga resurs bermadi. Yani çap kol tepesi okuyorken bu eseri bitti rivaleri yasaş gereken oldu rivaleri yasayımızı 15 sekund ken izgörtü yoklapı kurtki kurtki yani yasaş gereken ki yemin hem de kurtki mı yani yemin hem kurtki yasaş gereken bu ne yasayımız yani vakt kere 8 sekund 15 sekund diye saladı hanası bu stol numara kere bu stol bana mami oydu tursam bu narsalarını bana yasamayayım maşı narsalarını bana yasamayayım. Agar mana mashina oldida tursam, o'sha narsalarni bemalol pistoletlarni, ustimdagi kurtkalarni bemalol yasa olaman. Mana hozir kiyib olamiz. Bo'ldi. Endi shiton yasash kerak ekan, hozir shiton yasaymiz. Missiyasini qursa, narsalar beraveradi shitonga. Ana endi dubinka berdi. Zat prosta revolver. Aldık. Nadet, hlopkü, kurtkü. Kurtkü anı kıyı aldı ki. Ubrat, başka tane kıyısı etçe. Ha, bu olucu. Oramızı. Birinci su içi açımız gereken, su içi olamızı. Ki antta kuşu varken kuşu öldüramızı. Şimdi halkal. Pistoletle, okla, pistoletle. Hoş geldi. Ana. Miyasal olsa bo'ladi, o'sha miyasalarni yeb, qorin to'g'isi ham bo'ladi. Xullas, o'tdi. O'tdi. Kimdir otgan deb bo'ldi, lekin eshitganlar. Uçağımız hazır bana. 500 bol toldu. Polni bak endi ovqat yeyish kerak hozir. Ovqat yeyish uchun kastyor qilamiz edi. Kastyorni qaynatamiz. Hozir dala xosi. Mana shu tozda ovqat yeyamiz hozir. Mana bu kastyor. O'tin yoqamiz. O'tinni yoqib, keyin anaqa o'sha kastyorni mana shu go'shtni pishirib yedisa qorin to'yadi. Agar go'sht xomligicha yesa atrarvleniya bo'ladi. Jon kamyobda ko'payish o'rniga hozir ispozit qilamiz. Ozgincha daraxt. 3tacha daraxt kerak bunga. Keyin o'sha 2ta go'shtni prigotovit qilamiz. Hozir 10 sekunddan keyin tayyor bo'ladi. Mana shuna qilib vijvanga qilsak bo'ladi. Bo'ldi, tayyor. Go'shtni olamiz. Taxtani ham olamiz, o'zimizga kerak bu taxta. Bo'ldi, ketdi yo'limizga.
uyumuz mana ham bitta o'sha yerda metga berib qo'ysa uyimiz mana shkop mana shkop rasmi turibdi metga bergan joy mana shu uyimiz bemalol topib ko'rsa bo'ladi shkop rasmi turgan joyga borsa uyimiz turgan bo'ladi o'sha yerda voy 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 etkancha etishdan chiqdi-yu radiatsiya mana mana shunaqa joylarda radiatsiya nurlari bor mana mana shunaqa tashlandiq joylarda radiatsiya nurlari bor kirsa ko'rganida chiqa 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 qiladi jon ketishi boshlaydi u jon ketmasligi uchun mana shu radiatsiya nuri ta'sir qilmasligi uchun maska kerak maska taqib olib kirsa ta'sir qilmaydi hech narsa o'shaning uchun maska topish kerak hozir man yo'lga ketganman yo'lga chiqsa mana shu yo'llarda har xil bochkalar bor bochkalarni urib maska topsak bo'ladi hozir yo'lga chiqib olamiz bo'lmasa do'stlar keyin davom ettiramiz mana do'stlar yo'lga ham chiqib oldik mana aytganimdek yo'l yuzlarida faqat yo'lni yuzlarida mana shunaqa bochka yashillar bo'ladi yashillar mana bu bochkalardan urib narsa tushirsak bo'ladi hozir ko'ramiz detal bu detallar ham kerak hali kerak bo'lib qoladi bu narsalar ovurish kerak detal igolok bu igolok igolka anaqaga kerak bo'ladi kiyim tikishlarga xo'sh mana bu изучение ko'ramiz nima ekan bu uy qurishlarga kerak bo'ladi mana qanaqadir taxta berdi manga kerak emas narsa mayli baribir tekin narsa veryovkalar veryovkalardan har xil narsalar yasasa bo'ladi arqonlardan yo'q o'zi aytib qo'yadi mana bu narsa yasamoqchi bo'lsam purjinka purjinkalardan avtomat оружие yasasa bo'ladi mana bittasiga kiraman mana rivaler yasamoqchiman rivalerga bosaman mana ko'rsatib qo'ygan mana temir mana temir kerak bizga железный temir kerak mana ip kerak bizga tikan ip kerak mana bitta anaqa kerak metallический patron kerak mana anaqa narsa kerak bularni mana shunaqa bochkalardan tushirsak bo'ladi bitta bo'ldi go'shtlarni olamiz bitta bu yerda quyon emas har xil bo'rilar ham yuradi endi bo'rilar ayiqlar bor keyin to'ng'iz yovvoyi to'ng'iz bor ular tashiydi bizaga urganda u ham uradi bizani mana mana quyonlar bor keyin kiyiklar bor keyin mana shunaqa qushlar bor mana kiyim endi chiqdi manga kiyimlar zarari yo'q o'shalarga ham kerak bo'lib qoladi o'nta odam bitdi odamni ani o'ldiramiz qani mana bo't ekan mana bo'tga ham bo'tlar bor bo'tlarni qo'lda ursak bo'ladi bemalol mana o patron bor ekan resurslar mana kam kam bo'lsa ham resurslar bor mana maska aytganimdek maska mana mana shunaqa qidirib otgandim man maskani mana shu maskani hozir taqib olsak mana yuzimizga taqib oldik mana hozir ko'rsataman mana maska mana maskani taqib olib bo'ldi уже bemalol kirib yursak bo'ladi o'sha anaqaga aytganimdek botlarda ham botlar yuradi odamlar ham bor botlar ham bo'ladi o shlyapami kiyib olamiz shlyapani hozir mana otmadi bu botlar ham otmaydi mana просто lutat qilib yuradi u yoqda bu yoqda yuradida odamlarga tegmaydi bular nimaga kerak mana kelib o'l beradi bizaga lut mana ozgicha bo'lsa ham lut beradi bizaga o'shanisiga ham kerak sheriklar bilan bemalol o'ynasa bo'ladi hozir mana chap qo'lda mana ko'rsatyapman mana to'rtta odam qo'shilsa bo'ladi bizaga hozircha yo'q o'sha odamlar mana bemalol hasan bilan o'ynasam bo'ladi yoki sizlar bilan o'ynasam bo'ladi durzaga qabul qilib qo'yilsa mana shu yerga kirsanglar mana shu yerga qabul qilib qo'yamiz mana shu yerda hozir mister hasan hozir mister hasan o'g'lan emas o'shaning uchun mana chiqmaydi bemalol sizlar bilan ham o'ynasak bo'ladi zerikmasdan bir birimizga yordam berib mana shu yerda uylar qurib birga yashab qilsak bo'ladi ishqilib bo't bo'lsinda odam bo'lsa o'ldirib ketsachi bo't ekan botlarni bilsa bo'ladi уже otmaydida bizaga xo'sh hozir aeroportga kiramiz mana bemalol kirsak bo'ladi endi ani shitir shitirlasiz bemalol o takmi shitir shitir qiladi lekin bizaga ta'sir qilmaydi u shitir shitiri tank yuribdi mana shu tankni o'ldirsa kerak bizani o'ldirguncha biz qilaylikchi qani
patrolle okla okla çıkıyor. Hop pistoletle okla. Ana aşağı kalıp tatlı kılı yürüsü oladı. Ben de odamın babı. Şimdi adam. Koy, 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 koy. Vay. O da mekan mı bu? Bu mesela kurul mu bu bir adı? Koy. Bu tal bu tat kılışı kelamızı. Öldürüp koyduk biz ana. Gel. Mülklerimizi joydayız. Yaxşı. Mülklerimiz joydayken hoş hazır. Joy hop koyan bizim amlanın hamasını. Amin ne kot koyan. Az az ket olsun içim amin. Bize yot attı lakin ok. Oğaz eşsin yapı var. Raket ile uçur yapmıyız. Tamam raket abi. Hey bolakay, sen ne kılsın öyle? Gitti, saç yeter o bari. Ben çok kot koyayım, lag at bu. Al iki joy tak ala diyene, buramızı. Kayınımız bu arada. Arıcası götü tutuldu bu lagda. Boltası var iken, loot. Bot diye bu kot koyayım. Boş mantığını mı var iken? Yani yaşı var iken attı. Yaşı mı bu ne var bu? Yok yaşı mı seken? O şpritz mi? Ay şpritz mi kere fazla? Or tez yaşı gibi hop koymazsan or ölmezsen. Gittim bir adam. Benim yani, şpritz faz. Korsan ona şpritz. En kere dinlerse ben şpritz var. Tez canlı anı. Kopyalar koyuyordu. PUBG diye an kudushuna göre 1000 tane. Seken seken ne? Ano kat tap geçti. Bitti de kopyalar koydu. Kudushuna göre nasıl diye bu şprit. 1000 tane. Seken seken kopyası bu şprit bitti de koysa kes kopya kalada. Kulaz dostlarım uyuyor geldik. Hoşgeldiniz. Bekleriz. Az bize izüşene stol yasimize. Hoş yasas çün. Fazla mı kedi ki? Ben hiç kuramızı, ne mekeleyliğini bulu olamızı. Hoşkan izüçeni. Ben izüçeni stol bunu. Çertejini stol diye basıp koyayım. Kisti metal, 75'te detal kereyken. Hazır metal topamızı. Hoş metal kattıyken. Şunlardan metallarım var gibi. Hoş o bu metal diyen bir yok hazır. Hoş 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 hoş. Ama bir tane nasıl çünmadım? Metallarım kattı. Benimce kop ketken, olganımda kop ketken buluşum mümkün. Az oşu olgan camiye barama. Oşu da kop ketken buluşu, oşu lan yeğe başım kere. Gen buluşu, ha, yaşıyım tuttu. Yok öyle. Hani. Nasıl aldım, turgenek geldiken. Bu da metal yok iken. Şunusun o tarafı var iken, metal yok. Ben oraya kaydettiyseyken. Benzin topuş kere, az benzin topuş için boçkadan yarış kere. Boçkadan çıkardı benzin. Kanaka boçkadan uçuş hazı kurs deme. Kaysi boçkadan uçuşuşuna benzin. Boş kanı. Vedro, benim her şey krasnı. Vedro krasnı değil krasnı koy. Benim her şeyden çıkardı benzin. Ama benzin, sakıste benzin çıkardı. Neftan kere. Kaynatsa neftte benzin çıkardı. Antti yok iken. Her şey kısıl boçkadan benzin çıkardı. Ruslu anta odam turibdi. Bot mu yoki odam mı bilmedim lekin. Bence odam yok şu attı. Yürüşüden malum bir odam. Bot unaqa yürümeydi. Hoş. Ne mi deyisler? Bağır buldan abzam. Ben de ünce nersili yok lekin. Bakın cahit. Vajin nersili. Lekin arucamı taşıp geldim de. Bitti okul arucam var idi. Hareket diye balga dolduramızı. Şimdi bence
çıkan bu sigara bir. Hop bitti doğru mu? Ana. Odam ekan u bu endan o'yinga kirganmi? Hech narsasi yo'q ekan. Ya kim yotibdi bu yerda? Yo'l yurganini ko'rib qoldim. Kim menda yotibdi? Nimasi bor ekan? Ana nok bo'ladi, ana PUBG'deki nok bo'ladi hamma. Mana shu nok bo'ladi. Qani. Hech narsasi yo'q ekan. Chiqib ketdi o'zi. Xullas benzin topishda davom etamiz edi, benzin topilmayapti shu yerda. Hozir ko'ramiz, bo'lmasa nimadir qilamiz. Xo'sh do'stlar, hozir men jir top, benzin topa olmadim. Shu oz hayvonlarni o'ldirib jir topdim. Keyin tikan topdim, o'sha ip topdim. Mana tikan, keyin jir topdim. Mana jir 36 ta jir. Xo'sh, mana shundan hozir benzin qilsa bo'ladi bemalol. Hozir qilamiz sizlar bilan birgalikda. Hozir uyga kirib olaylik. Menimcha yetsa kerak ekan o'sha pechga. Keyin temirdan ertamiz. Mana benzin maksimal 12 ta qila olganmiz. Qilamiz hozir. Bitti bitti qo'shilyapti-ku. Yirmi sakkizta bo'ldi. Voy, yana ikkita yetmayaptimi shunda? Hozir jir bo'lmikan bu yerda? Bor ekan jir. Xo'sh, yana qilsa bo'lar ekan. Ikkita. Bir, ikki. Zo'r. Bo'ldi, yana endi pech qilamiz hozir. Pech o'rnatamiz. Non yopamiz deydi-ku keyin. Mana pech, mana shuni o'rnatamiz. Hozir craft qilamiz pechni. Keyin bizaga temir kerak, jeleza kerak. Jelezani ertamiz o'sha pechda. Xo'sh, qani ertir yo'ni. Mana bu kerak bizaga. Bo'ldi, o'rnatamiz hozir. Mana bu yoqqa o'rnatamiz. Bo'ldi, mana bunday. Qilamiz. Bizaga mana bu kerak. Bo'ldi, ketdi, aktivit qilamiz. Temir tushadi bundan, temir hozir chiqadi. Ko'rasiz o'zingiz. Mana temir beryapti. Xo'sh, ozgincha kutamiz. Keyin o'sha aytayotganimda izchenni stol yasaymiz. Izchenni stol yasab bo'lganimizdan keyin o'sha qancha detal kerak bo'lsa, detalimizni mana hozir ko'rsataman. Detal nimaligini, mana detal. O'zimizda ham bor ekan inventarimizda detal, mana qanaqa bo'ladi? 24 ta detal hozir bor. Mashinada detal kerak bo'lardi. Mayli, yana ko'chaga chiqib detallarni yig'ib kelamiz. Ungacha bekor o'tirasan. Keyin yana kelib sizlar bilan o'yinni davom ettiramiz. Ungacha men detallarni yig'ib turaman. Shpritz qo'yib ketamiz bu. Mana do'stlar, 3 ta yashigan yig'ildi, ammo 3 ta yashik bemalol ochsa bo'ladi hozir. Mana missiyalarni bajarib 3 ta yashigiga ochko yig'ib qo'ydik. Yana qani ochamiz, qani sizlar bilan birgalikda. Ketdi bo'lsa. Serebel kista bunga o'q yasa, o'sha porx yasa, porxlardan o'q yasa bo'ladi bemalol. Bu ham kerakli narsa. Xo'sh, metal berdi mana, jelezni metal. Bundan ham pistoletli yasasa bo'ladi, avtomatli yasasa bo'ladi, mana shu metaldan. Nima bu? Podarka berdi, podarkada nima bor? Oo, kerakli narsa bu ham qaytdi orqaga, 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 orqaga. Hozir ko'rsatamiz, nima berilganini topinglar. Nima hozir ko'payib qoldi mana narsamda. Do'stlar, mana kutganimdek, mana bu narsani berdi bizga. Prostaya bochkovaya bomba. Mana shu bomba orqali uylarni buzib, yuklarni bemalol olib, narsalarni olib ketamiz. Mana shu bomba orqali mana qo'yiladi-da mana shu bomba. Hozir biz bu bomba ishlatmaymiz dedi. Xuddi aytganimdek, izuchenni yoqib qo'yamiz. Endi birinchi o'chirda shpritz emas-da, birinchi o'chirda endi bombani izuchit qilamiz. Mana eng kerakli narsa bo'ldi mana shu hozir. Agar o'xshamay qolsa keyingi seriyalarimizda izchit qilib bo'lamiz yoki streamlarda izchit qilamiz. O'sha bombani keyin shu bombani yasab 3 ta 4 ta lab yasab shu bitta yulaga borib raidlar qilamiz sizlar bilan birgalikda. Nima deydilar? Albatta shu videolarimizni like bilan qo'llab-quvvatlasanglar, xudo xolisa keyingi seriyalarni chiqaramiz yoki streamlarda chiqaramiz yoki mana shu video qilib chiqaramiz.
kommentlarda izoh qoldiringlar, nimalar agar tushunmasanglar yozib izoh qoldirib, nimasiga tushunmasanglar javob berishga harakat qilaman har bir izohingizga. Xullas do'stlar, menimcha bugungi seriyamizda yetarli obzor sal bo'lsa tushuntirgan bo'lsa yaxshi. Xudo xolasa skechat qilinglar bu o'yinni. Menga lekin yoqdi bu o'yin. Xudo xolasa shundan shu o'yinlardan stream qilaman. Va o'sha keyingi seriyalarimizda menimcha ijit qilib, dollar yasab birgalikda boshqa uylarni reydlar qilib, odamlar yig'ib o'ldirib, xudo xolasa sizlar bilan birgalikda ham o'ynab yashasak bo'ladi. Mana shu yerda o't yurib, yo odam bu yerga yugurib birgalikda. Yani mana uylar bor, o'shalarni reyd qilamiz. Yani qaysidir atroflarda uylar bor edi, o'shalarni bor reyd qilamiz. Sizlarda har doimgidek like bosish, mana shuncha like bosinglar deb aytmayman. Mana qani qancha yig'ilar ekan like-larimizga, nima deysizlar? Bir yig'ilar ancha muncha. Ko'ramiz, endi qo'ldan kelgancha podesh qilsanglar xursand bo'lamiz. Sizlar bilan ded xursand bo'ldi. Hammanglarga rahmat tomosha qilganingiz uchun. Sizlar bilan mana ded xursand, shirinlari bor yuzda. Like bosish esdan chiqmasa, podpiska tashlamaganlar, podpiska qilib qo'yinglar kanalimizga. Bundan da zo'r zo'r yangi anaqa seriyalar chiqadi o'yinimizdan. Xullas, kalom do'stlar, hammanglarga rahmat tomosha qilganingiz uchun, like bosganingiz uchun addushi rahmat. Sizlar bilan ded xursand, xayr do'stlar, salomat bo'linglar. Mana bizning personaj.